Qadrdonlar, assalomu alaykum barchaga. Hammaga xayrli kun. Hafta kuniga payshanba Namangan Norin mashina bozoriga yetib keldik. Damazlar qolib turganida Damazlar qatorga o'tganmiz. Bu safar xudo xohlasa Damas ikkilardan qilamiz. Damas birlardan endi mana Damas ikkilar qatorga o'tganmiz. Chiroyli xudo xohlasa yangilardan, yili yangilardan arzon hamyonboplardan qilib tanlab xudo xohlasa video syomka qilamiz. Video bilan tildan likelar bosaverasizlar. Xohlasam boshladik. Aka, yillar nechi? Yo'q, to'g'ri buni. 2019. 2019. 2019 Damazimiz. Kraskasi aka qanaqa endi? Kraskasi kapotida bor, пятно si bor, orqa bagajda. Ha, kapoti mana shumi? Kapot. Orqa bagajda. Ha, orqa bagaj kapot. Ha, orqa bagajda qolgan yerda toza tompomlari. Tompomlari yaxshi, balon holatlari заводской, o'zini baloni kavli. To'rttalasi shunaqami aka baloni? Bir xil a? Заводской. Salonlarni ko'rsating. Motor, ходовой lari qanaqa aka buni? Задний мост i ovoz yo'qmi ha? Jim. Poligli bor, leloni, чехол lar, barlar qilib qo'yganlar. Audio sistemalar пробег i 87 ming ekan, halol a. 100 mingga ham yurmagan ekan a boshida aka. Yurmagan. Benzinga ham yuradi. 23 24 bilan ham tortishaveradi. 2023-24 Damaslar bilan tortishaveradi. Orqa тонировка lari bor ekan mana. Gaz surogi yaxshimi aka? Gaz balonni? Numeri bor, yangi qo'yildi. Numeri gen bormi? Generalni chiqadim. 90 ekan a. Aka, necha pul deyapsiz? 5,5 ming kelishtirib beramiz, kam bor. 5,5 ming kami bor. Aka, savdosi bo'lmadim, sir bo'lmasa, yo birinchi bozorim bu. Ash orqa bagajda kraska bor dedingiz a? Kraskasi bor, пятно lar. Пятно si bor, ha. Aka, 5,5 ming kam bor. Aka, barter yo'qmi? Labo, mabogami, patiz, matizgami? Faqat naqdgami? Ozmoz pul yetmaganga variant qilib berasizmi aka? Faqat naqdga ekan. Qadrdonlar, faqat naqdga deyaptilar. Endi shitir san'at yengilroq berasiz endi aka. Yengilroq beramiz, ha, kelishtirib beramiz. General numeriga bor, задний мост, motor ходовой lari yaxshi tana holati ekan. Yil 2019, orqa bagajida пятно kraskasi bor ekan. Xullas, yoqsa telefon raqamini olamiz. Hamma mashinalar telefon raqamini oldi, kommentariy telefon raqami olmasdi debdilar. Hammasini ko'rib birma-bir tekshirib chiqdik. Aka, telefon raqami aytib qo'ya qolsa. 95 003 53 90. 95 003 53 90. Shuni bilan aloqa chiqasiz. Aka, mabodo 1000 1,5 ming pul yetmasa, bir ikki oyga gaplashaverasizmi? Variant Variant qilmadi. Faqat naqd. Aka, rahmat, a yo'qolsa. Aka, yillar necha edi? 15 aka. 2015 navbatdagi Damas 2miz oq rangda. Motor, ходовой, Zo'r aka, motor ходовой. Задний мост da ovoz yo'q, xudo xolasa. Balon holatlari o'zini заводской balonida ekan, ammo to'rttalasi ham bir xil holatda ekan, jilt ekan. Bir ikki olsa xizmat qilar ekan. Salonlari o'zini заводской afishkasida poligi bor. Polik. Lilonni qilmayaptilar, чехол o'zinida. Audio sistemasi 149 ming пробег da ekan aka. 149 ming пробег halol deyaptilar. Orqada тонировка lar mana chakkilar qilib qo'yibdilar. Salonlar. Aka, bu sizda tirikchilik a? Tirikchilik a sizda yo o'zingiz bilmaysiz? Tirikchilik. Bir qol chiroyli qaralgan mashina ekan a? Mana qismlari ham mana jilt ekan. Gaz suroglari qanaqa aka, yaxshimi? Gaz surogi bor, ha. Benzinga ham отказ qilmaydilarmi? Gaz qilmay yuradi. Gaz benzin yuradi. Yili 2015. Kraskasi necha foiz edi? Toza. Top toza. Pardoz bo'lgan haligilarga. Chaqa chuqalargami? Ha, chaqa chuqalarga pardoz bo'lgan, toza, ata urilgan yetgan yer. Почти kraskasi toza deyaptilar. Chaqa chuqasiga ozgina пятно lar kraska bo'libdi. 145 ming, 145 mingmi? 149 ming пробег da ekan. Motor ходовой, задний мост da umuman ovozi jimagan. Puli qancha ekan? Eng qizig'i. 5400 kami bor deyamiz, kelishtirib beramiz. 5400 kami bor. Yarim puli borgan variant bormi aka? 2000 2,5 ming puli borgan hisob. Naqd aka. Faqat naqdmi? Barter, marter, bankchi. Bankka qilib beraveramiz. Banki qancha puli borgan bank misol? Endi bank qancha pul beradi, shunisiga bog'liqda, bu 15larga. Ha, ha. Ularga, ha. Ha, bank bankka qaradi, ko'p ham bank sistemasini Bank tushunmaganimizga chiqarib beradi, so'rab qolamiz. Hop, banki bor ekan. Qolgan variant, variant, barter, marter yo'q. 5400 mana kami borda yozib ham qo'yibdilar. 149 пробег da, yili 2015 ekan. Telefon raqamlari 94lik 008 26 94 ekan. Tezkor mashina bozoridan ingan ekan. Aka, rahmat, yozib oldi telefon raqamlarini. Hop. 2021 navbatdagi Damasimiz oq rangda. 5% yaqin, почти 5% yaqin краска si bor ekan. Shu kapalagida deb aytdilar, kapalagi mana shu joy bo'lsa kerak. Kapalagi shu yerda ozgina краска si bor ekan xolos. Ya'ni top-toza. Yili 2021, balon holatlarda yumshoq, yangi balon ekan. Bu 13 ekan a? To'rttalasi 13 mi? To'rttala yangi 13 balon ekan. Aka, motor, ходовой, задний мост qanaqa, bir qator endi maqtab qo'ying endi. Yaxshimi? Коробка da ovoz yo'q. Motor, коробка ancha zo'r. Avto расход yo'q. Avto расход yo'q. O'zi mashina holati ideal turibdi. O'zini заводской ошибка sida ekan, cho'ntaklari bor. Полик i bor, лилёный qilib qo'ygan, чехол lari, barlari, audio sistemalari. Пробег i 129 ming, ha? 29 ming. 129 129 ming yurgan пробег da. Orqa salonlari. Qora aka, bu benzinga ham yuradi? Benzinga yuradi. Gaz, benzin. Gaz, benzin. Gaz срок i yaxshimi baloni? Gaz baloni yaxshi ekan. Xo'p. Шумка qilganlar, шумка si ekan bu. Bu шумка ekan bu. Шумка qilingan ekan. Yaxshi ekan. Ko'rinishlari. 5,5 ming jija kami bor deyaptilar. Ko'p emas, jija 5,5 mingga sunnatiga o'tib beraman deyaptilar. Ammo 5900 so'm yozib qo'yibdilar. Siz kanalingizga 5,5 ming jija o'tib beraman dedilar. Yolg'on gap emas. Mayli, siz kanalingizga 5,5 ming jijja o'tib beraman dedilar. Shu kapaligida ozgina пятно chasi bor ekan, chizilganiga рихтовка sepilgan ekan. Toza. Telefon raqam, qora aka, telefon raqami 94 94 727 727 0075. 0075. Bitta so'rash. Yarim puli borga variant qilib bera olasizmi? Yo'q, yo'q, faqat naqd. Barterchi. Barter ham bo'lmaydi. Bank yo'q a? Yo'q. Xo'p, faqat naqdga ekan. Naqd sanagan endi yanada bir yengillik qo'shtirib berasizda, 5,5 dan jicha kam bor deb qo'ydik endi. Sunnatiga jiddiy. Sunnat. Sunnatiga. Lekin mashina holatdan yil 2021. Yangisidan chiqaring deganlikdan yangisidan oldik, mana yangi qatorlarga o'tganmiz. Iloji borsa, hamyonboplardan ham bir qator ko'rsatamiz. 2012 dedingiz aka? 2012 navbatdagi Damasimiz. Oq rangda, краска si endi 5-6% ga yaqin bor ekan. Shu kapaligida mana shu yerda пятно si bor ekan dedilar. Uni tekshirib olasizlar. Orqa kirilda ozgina пятно bor ekan. Mana солнечный ekan лобовой lar, a? Motor, ходовой qanaqa aka buni? Zo'r. Задний мост ovoz yo'qmi? Yo'q. Пробег qancha? Пробег yurgan. O, заводской balonda ekan, ha, to'rttalasi. To'rttala o'zi заводской oriq bo'ladi. Mana chang kalbaqlarni qo'yib qo'yganlar. Hop, ichki salonlarni ko'rsatamiz. Ichki salon, orqa тонировка lari bor anaqa tomonda. Обшивка qilgan eshiklarga. Полик, лилёный qilib qo'ygan, чехол lari bor сиденье da. Пробег i 462 ming пробег da ekan. Aka, benzinga ham yuradimi? Benzinga ham yurar ekan. Nomeri general chiqadi? Generalni chiqadi. Nomeri general chiqadi. Aytgan dokument bitadi. Aytgan dokument bitadi. Xudo xohlasa, dokumenti muammo yo'q aka. Yo'q. Liniyaga tayyor ekan a mashina. Tayyor. Qancha deyapsiz? So'rayapsiz endi. 4,5 ming kami bor. Yili 2012, краска si o'sha kapaligida mana shu orqa kirlovda пятно bor dedilar. Motor, ходовой, задний мост umuman ovozi yo'q, jim dedilar. To'rttala заводской o'zini bo'landi ekan. 4,5 ming kami bor. Nomeriga generalni chiqar ekan. 2000 2,5 ming pul bor variant bormi aka 5-6 oyga? Gaplashamiz, telefon qilishaversin. 2000 2,5 ming pul borga variant bor. Xudo xohlasa. Hop, barter marter yo'q a sifatingizga. Yo'q. Faqat bar bankchi. Yo'q, bank. Bank ham yo'q. Yo'q. Telefon raqam 95lik 676 89 87. 95 676 89 85 87. 89 87. Hop aka, rahmat yo'qosan. 2,5 ming puli borga 5-6 oyga variant bor ekan, gaplashamiz aytdim. Hurmatli obunachilar, Vohadan obunachilari, mana Vohani Damazdagi aka o'zi Xorazmdan ekanlar. Xorazmdan keldim dedilar. 91, endi Xorazmniki bilasizlar. Hop, 2017 молочный rangda, краска si Top toza deyaptilar. Aka, motor, ходовой, задний qanaqa endi? Umuman шум yo'q mashinada. Tagiga мочалка to'shalgan, torpedalarigacha. Задний ovoz yo'qmi? 1 gram ovoz yo'q. Motorlar yoqpoq yemadi. Motor ochilmagan. Endi bir qator so'rab qo'yamiz. Yil 2017 endi. Краска si почти top toza ekan. Xo'p, 13 balonda ekan, balonlari. Anaqa Nexia kalpani qo'yib qo'yadi. Balonlar to'rttalar shunaqa ekan endi. Пробег i 163 ming пробег da ekan. Halol yurgani shu. Halol. Benzinga ham yuradilar, xudo xohlasa. Benzinga ham yuradi. Kolonkalari ham original. Kenod kolonkalari. O'sha Xorazmdan minib keldingiz buni. Gazda keldingizmi, benzindami? Yo'q, gazda keldi. Gazda. Xorazmdan minib kelgan. Ichida, 10 litr. Xorazmdan minib kelgan uni. Ha. Краска, краска si почти top toza, молочный rangda ekan. 2017. Unda shu balonni to'rttalasi. Пробег ini ana yozib ham qo'ygan. 160 ming, краска si top toza. Motor ochilmagan ekan. Motor umuman ochilmagan ekanda. Ha, javob. Aka, narxini ayting endi bitta. 5200. 5200. 5200 kami bor. Hop, aka, vohada obun anaqa qilib chiqib qolsa xaridorda. Kim 2,5 ming puli borga variant qilib berasizmi vohaga? Naqdga sotaman. Faqat naqdga. Faqat naqd. Barter marter yo'q. Yo'q. Telefon raqamingiz shumi, aka? Ha. 50lik. Ha, telefon raqami 99 850 40 444 31 66 ekan. Voha Damas ekan, Xorazmniki ekan. 5000 qancha dedik? 5200. 5200 kami bor. Ha? Anda 2006 ham bor. 2006. Arzonroq kerak bo'lsa. Ha, 2006. Bo'ldi, olib boramiz buni ham. Ha, 2007 mi? 2007 молочный ramazimiz, краска si nechi foiz? Bir 15-20% chiqadi, грубый ko'p chiqsa. Urilgan joyi yo'q, u ham mayda chuyda pastlarida bor. Tepada umuman краска yo'q. Balon holatlarini uzuni 12 balonida, yumshoq balonda ekan, balonlar o'rtacha ekan. 20% yaqin краска si bor ekan. 2007 mashinamiz. Xo'p, eshik qismlarida обшивка qilib qo'yilgan. Poli leloni qilingan, чехол lari barlari bor salonlarda. 210 ming ekan ha пробег i. Hash halolmi, aka? Коробка lar Мост коробка. Motor yoqib qo'yamadi ha? Расход yo'q. Mashina xudo xohlasa tayyor ekan ha. Полный шумка pollarigacha. Mashina полный шумка ekan pollarigacha. Motor, ходовой, задний umuman nuqson yo'q, kami ko'si yo'q deyishyapti. Endi bir qator ko'rsatib olasizlar uni. Endi biz sababchimiz просто shuni reklama qilib qo'yishga xolos. Qaysi bir yoqqan bo'lsa, telefon raqamini olamiz, aloqaga chiqib sekin yoqqan bo'lsa gazini bosaverasizlar, obunachilar. Layklarni ham bosib qo'yarasizlar endi. Xo'p, 2007 ni qancha deysiz? 3,5 ozgina kami bor. 3,5 ozgina kami bor. Variant bor bunga aka endi. Vohadan chiqib qoldi, Xorazmdan. Narx bo'lsa berib. Faqat naqdmi? Barter marter 3,5 ming kami bor. Bank yo'q aka? Ha? Bank bank. 2007 ya bank bersa beraveradi. Ya bank bermadi aytgancha. Xo'p. Aka, bir 2000 puli borga variant qilib beramiz obunachilarga. Bir vohadan, хотя бы vodiyga emas, voha o'zini shu shaharchani Xorazmga. Yo'q, variant ko'p turibmiz. Faqat naqdmi? 3,5 ming kami bor ekan, faqat naqd iloji yo'q ekan. Telefon raqamlari 99 lik Beramiz. 335 18 58 ekan. General chiqadi bunga ham. Chiqadi. Banusiga. Bunga ham chiqadi, bunga ham chiqadi. Любой Ha, dokument, buni ham любой notariusda o'tadi. Generalni chiqar ekan. Hop, telefon raqamlarini ko'rsatdik. Bemalol aloqa chiqarasizlar. 2007 3,5 ming kam bor. 5200 2017 краска si toza. Bunda 20% краска bor ekan.